Xayrli kech barchangizga. Hozir may oyidagi hayotingizda bo'ladigan asosiy voqea hodisalar haqida kartadan ko'rib beraman. Sizda qonuniy masalalaringiz bo'lsa hal bo'ladi. May oyida harakat qilasiz o'qishga, bilim olishga, izlanishga. Ko'pchilik psixologiyada o'qishga qaror qiladi. May oyida sizda shunaqangi energiya bo'ladi. O'zingizni ichingizni ko'proq eshitasiz. Orzularingizni ko'proq eshitasiz. Men o'zi nima xohlayman degan narsa ko'proq bo'ladi sizda. Shunaqangi masala birinchi o'ringa chiqadi. Ichki hissiyotlaringiz, bilim olish, o'rganish, ko'p narsani tushunish, ko'p narsani farqiga borish, ko'p narsaga, ko'p oldin birovlarga ishongan bo'lsangiz, endi o'zingiz harakat qilishga o'tasiz. Qonuniy masalalarni hal qilishga, boshqalarga suyanib adashgan bo'lsangiz, endi o'zingiz harakat qilishga o'tasiz. Kimdirlar yangi ish boshlaydi, yangi munosabat boshlaydi. Bu judayam omadli keladi sizga. Kimdirlar yangi insonini uchratadi. Kimdirlar oilasi tomonidan pul oladi. Oilasi tomonidan unga pul kelishi ehtimoli yuqori. Shunaqangi holatlar. Munosabatlarda kutayotgan insonlar bo'lsa, faqat kutib, asabiylashib, sog'inib, uni gaplashgisi kelib, qachon kelarkan degan insoningiz bo'lsa, xavotir olmang, bu inson keladi. Siz may oyida shunaqangi yana energiyadasiz. Bu insondan ketsammikin yoki kutsammikan degan energiyada bo'lasiz. Bu insonni deb siz judayam ko'p asabiylashgansizda, lekin bu siz gaplashgan insoningiz keladi. Agar nimadir ish boshlamoqchi bo'lganlar, mablag'im yetmayapti, pulim yetmayapti degan insonlar, siz o'zingizni aldab o'tiribsiz. Chunki tezroq harakat qilganingizda, bu ikkilanmasdan nima ish boshlamoqchi bo'lsangiz ham, qanaqangi ish bo'lsa ham, odamlar nima deydi yokida oilam nima deydi, yaqinlarim nima deydi, farzandlarim nima deydi bu haqida degan ikkilanishlar sizda ko'p bo'lyapti-da. May oyida siz o'zingizni aldamasligingiz kerak. Boshlaydigan ishingizni boshlashingiz kerak. Shunda yomon holatdan chiqib ketasiz. Tezroq boshlashga harakat qilishingiz kerak. Ikkilanmang deb aytyapti-da may oyida. Shunda kelajagingiz yaxshi bo'ladi deyapti. Asta-sekin pulga chiqasiz deyapti. Orzu maqsadlaringizga erishasiz. Faqat siz tanlov qilmang. Hozir tanlov qilishni vaqti emas, harakat qilishni vaqti. Sizni chiqib keta olmasligingizni sababi o'zingizdan ko'ra, o'zingizni orzularingizdan ko'ra atrofdagi insonlarni gap so'zini ko'proq o'ylar ekansiz. Shuning uchun maqsadingizga erisha olmayapsiz. Agar siz tanlov qilmasdan harakat qilganingizda hamma maqsadingizga erishasiz. Pauzada bo'lganlar insonlar uchun yarashish ehtimoli ko'p. Qaytib ketgan, munosabatdan ketgan insonlar qaytadi may oyida. Hissiyotlaringiz shunaqa bo'ladi. Eski tanishlaringizni sog'inasiz. Eski uydagilaringizni ko'rgani borishingiz mumkin. Eski munosabatlarni tiklashga harakat qilasiz. Qanchalik yaxshi ko'rishingizni tushunib yetasiz. Ko'pchilikni hayotida pul masalasida transformatsiya bo'lgan bo'lsa, qiyinchilik bo'lgan bo'lsa, may oyida pul keladi, ishlari hal bo'ladi, muammolari hal bo'ladi. Ko'proq may oyida o'zingiz harakat qilasiz hal qilishga. Bu muammolarni doim harakatda bo'lasiz may oyida. Pul masalasida sizdan pul olib bermaganlar bo'lsa yokida
sizni pul tomonlama qiynagan insonlar bo'lsa, ulardan qalbingiz og'rigan bo'lsa, xoh o'g'lingiz bo'lsin, xoh turmush o'rtog'ingiz bo'lsin, xoh aqlingizdagi inson bo'lsin, bu inson bilan endi taqdiringiz yaxshi tomonga o'zgaradi. Siz o'zingizni tan olganingizdan keyin bu inson ham siz tomonga o'zgaradi va o'rtalaringdagi pul masalasi hal bo'ladi. Siz qarang, siz hozir o'tmishni o'ylamasdan, o'tmishdagi eski og'riqlaringizni o'ylab o'tirmasdan tezroq qaror qilishingiz kerakda. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Xoh o'g'lingiz bilan munosabatingiz yaxshi bo'lmasin. Agar o'g'lingiz, eringiz yoki aqlingizdagi insoningiz bilan munosabatingiz yaxshi emasmi, siz o'ylang, o'tmishdagi eskiginalarni unuta olmayapsiz. Shuni hisobiga hozir muammolardasiz. Agar siz o'rtangizdagi eski bo'lib o'tgan voqea hodisalarni unutganingizda hammasi o'zgaradi. Oilangiz baxtli bo'ladida, mana hamma narsa joyi-joyiga tushadi. Qo'rquvlarga berilmang. Odamlar, oilam nima deydi degan qo'rquvlarga berilmang. Faqat bitta narsaga yopishib qolmang. O'tmishni ko'p eslamang. Shunda qiyinchiliklardan chiqasiz. Faqat harakat qiling. Harakatingizni natijasini olasiz. Ham pul tomonlama, ham munosabat tomonlama, ham hamma orzularingiz ushalishi bu o'zingizni harakatingizga bog'liq. Insonlar haqida ko'p o'ylaysiz. Kechalari uxlolmay chiqasiz. Boshqalarning fikri siz uchun juda ham qiziq. Shu narsaga bog'lanib qolgansiz. Bu narsadan siz chiqib ketganingizda, harakat qilganingizda, o'zingizning ustingizda ishlashga may oyi siz uchun juda ham omadli keladi. Ham pul tomonlama, ham munosabat tomonlama, orzularingiz ushalishi tomonlama. Buni hammasi o'zingizning qo'lingizda. Barchaga rahmat, hammangizga omad tilayman.